Assalomu alaykum, Limon Recipes ommaviy kanal a'zolari, barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz videomizni boshladik. Assalomu alaykum Sunnat aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Mutaxassisimiz oldiga keldik. Men ko'chatimiz haqida ma'lumot beraman. Ko'pchilik ana Toshkent navini so'rayapti, ana. Polni tushuntiradilar. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun 2024 yil noyabr oyi, mana savol kutayotganmiz, zamda o'tiribmiz. Hozir bizlar shu savollar ko'p tushyapti, mana ko'pchilik aytadida, mana limonni hamma navi bir xil, uyda. Keyin ko'pchilik uydagi limonni navini nimaligini bilmaydida, mana navi nima bunaqa deydi. Xuddi mana o'rikka borib, kimdir ko'rsatuv deydi, kimdir falon deydi, kimdir boshqa narsa deydi, lekin oddiy sipon o'ri bo'lib chiqadi. Xuddi shunga o'xshab, Toshkent navi limonimizni mana shunday qilamiz, yaqin olishlarimiz. Toshkent navi limonimiz bundaroq tarvuzsimon bo'ladi. Bu qovunga o'xshab o'sib ketmaydi. Keyin Toshkent navi limonni mana bu yerda uchida ishlab bo'ladi. Uch qismi mana tekis bo'ladi. Ha, bu uch qismi tekis bo'lgan limonni tarkibida 4% limon kislotasi va 1% shakar moddasi bor. Foydali. Demak, qonli diabet davlenaga ham foydasi bor, shunaydi? Yaxshi. Bemalol iste'mol qilsa ham bo'ladi, shakarsiz. 100-200 gram atrofida bo'ladi, standart bo'ladi. Ha, shaxlar. Mana hosillarni ko'ryapsizlar. Bir xil ko'rsatamiz. Hosillari 180-250 gram atrofida bo'ladi-da, mana yuqorisi ham qismini solaveradi. Keyin rangi ham ko'ryapsizlar. Och rangi ham qizil olovrang bo'ladi. Yana aytib o'tamiz, mana uch qismi bo'lmaydi. Kichiklari sal uzunroq bo'lishi mumkin. Bu limon bizga masalan nima deydi, bir Allohning bir irodasi bilan bizga kelib qolgan, bir yaqin akaxonimiz, insonimiz, ustozimiz bizga sovg'a qildi. Raqamlarimizni aytib o'tamiz: 93lik 476 4020. Nimaga biz Toshkent navli limon haqida to'xtayapmiz? Chunki hozir mana bu sovuq kelishi bilan bitta qirolni o'zi, ba'zi bir navlarni endi nomini aytib o'tirmaylik, bir qirolni o'zida mevasini ham o'zini ham olib ketadi. Lekin bu navlarimizni masalan tur berishi bilan biza nima deydi, shunisi bilan ustunligi bilan faxrlanamiz. Mana maza qilib har yili xudoga shukur mana shu anomal manman degan sovg'lardan ham olib chiqdik. Bu limonimiz masalan ko'p solganda sal kichikroq bo'lishi mumkin, yoki boshqa bo'lishi mumkin. Mana shu keyin agar ba'zi birovlar aytadiki nimaga deydi qarqilqa odam bo'lsa bo'ladi, eng sodda yo'li mana shu, mana kuchi bo'lmaydi. Keyin mana bunaqa joy bo'lishi mumkin, boshqa so'z bo'ladi, lekin bunda mana hatto o'sha kichigida ham uch bo'lmaydi. Shunisi bilan Toshkent navli limon farqlanib turadi. Chunki bu limonimizni farqlanishini aytib o'tadigan bo'lsak, biza shu 3-4 gradus sovuqda buni xullas o'sha ertalabki sovuqlarda urmaydi. Agar boshqa navlar bo'ladigan bo'lsa -3, -4 ga tushishi bilan ketib qoladi. Masalan, anomal sovuqda sinab ham ko'rdik. Bu sinovdan o'tgan, mana o'sha nima deydi, davlatimiz tomonidan ko'rib chiqilgan, hatto masalan bizni o'sha qilgan ishlarimiz davlatimiz mukofotlarigacha, hatto medallar. Shuning uchun yana bir bor taklif qilamiz, keyin iloji boricha nima deydi, limonni yoshini kattarog'ini ekkanman. Masalan 3 yoshda limon. Kutib o'tirmaysizda, tezroq hosilga kiradi. Ko'rsatib o'tamiz. Mana aziz obunachilar, ko'chatlarni ko'rsatib o'tamiz. Qanaqa ko'chatlar, yoshi nechaga aytib o'tdilar. Yana bir bor, mana assalomu alaykum. Mana bu hozir bizni ko'chat qolamiz, mana bu yerda uchamiz, ko'rishib ko'chatlarimiz bor, mana ko'chatlarimiz bir shakl berib kalta qilib qo'yilgan. Chunki bular bu qorga tegib qoldi, uchun mana kesib kalta qilib qo'yganmiz. Ko'chatlarimiz juda ham siyrak ekanlar, 60-60, 60-50. Chunki sababi hozirgi zamonda mana bir ko'chatni 2 yil parvarish qilguncha odamlarimiz shunaqa nima deydi, sal holatga kelib qolganki, shu yil olsada bahorda sotsa. Mana bundan iltimos qilamiz, mana yaqinroq olib keling kameramiz. Limonlarimiz mana sotiladigan ko'chatlarimiz solgan. Mana limon solib o'tiribdi. Ko'chatlarimiz oraliqlarini ham aytib o'tamiz. Oraliqlari mana keng keng qirib ekilganda, hatto mana o'sha mevalarga mana
chiqdilar. Mana shu sotiladigan ko'chatimizning mevasi. Bu yerda ko'chatlarimiz to'rtta ichki kerak, birozgina narxi sal qimmatroq qilardi. Xuddi ko'chatlarga nisbatan, chunki bu ko'chatlarimiz tikrovga bo'lgandan keyin yana 2 yil boqiladi, parvarishlanadi. Shu uchun takrorlab o'taman yana 93lik 476420 telefonimiz. Telefonimizga bog'lanishingiz yo'qmi? Shogirdimiz orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Ko'chatlarimiz yana aytib o'tamiz, mana joy juda baland bo'lgan bo'ladi. Bo'ylarini biz kesib qalta qilamiz. Sotuvga tayyorlaymiz. Mana birov bu ko'chat deydi, birov bu ko'chat deydi. Ko'chatni agar olib turib, bahorni o'zida mevaga kiradigan qilib, tarbiyalab beradigan, hosil oladigan ko'chat desangiz, mana ko'chatlarimiz turibdi. Bundan keyin mana yubileyli navli ko'chatlarimiz ham bor. Yubileyli navli ko'chatlarimiz haqida ham to'xtalib o'tamiz. Bo'lsa, mana bularimiz yubileyli navli ko'chatlarimiz bo'lgan. Bularga ham shakl berilmagan, masalan shakl berib, sotganda 2 metr va 1.5 metrni qilib sotiladi. Changlatuvchi sifatida sotiladi. Bu changlatadi-a? Buni qayerdan bilsa bo'ladi desa, mana bu oddiygina bargidan bilsa bo'ladi. Bargi katta-katta. Barglari katta-katta bo'ladi. Endi aytib o'tamizki, mana shu bizni hamma qilib turgan, erishgan narsalarimiz hammasi ilmiy amaliyotlarga bog'langan bo'lib hisoblanadi. Chunki buni aytib o'tishimiz sababi, agar ekinlarimiz changlanadigan bo'lsa, o'z vaqtida to'liq o'zlanadigan bo'lsa, buni talab hosil beradi. Masalan, mana. Sotiladigan mana achchiq ko'chatlar. 20 ta, 30 talab solgan. Lekin bo'yiga keladigan bo'lsak, bo'yi bor yo'qmi, masalan, 1 metr, 1.5 metr. Yo'q, mana. Mana bu mandar edi. Hali pishmagan, mana qon turibdi. Mana mandarinlarimiz. Mandarin mevalarimiz mana sotiladigan limon ko'chatlaridan o'sha aytib o'tganimizdek, mana limon ko'chatini ichida o'sha chiqqan joy bo'lmaydida. Shunga qarab belgilanadi. Keyin mana qilib apelsin. Ko'pchilikka mana tavsiyamiz shunday bo'ladi, agar kichkina joyda qiladigan bo'lsangizlar, masalan 2 sotiqmi, 3 sotiqda qiladigan bo'lsangizlar, qorako'la katta ko'chatlardan olganlaringiz mas. Mayda ko'chatlardan olsangizlar birozgina qiynalib qolasizlar. Chunki mana hozir plyonkachimmi, ekish kerak, yerni 3 yil boqish kerak bo'ladi, u begona o't bo'lsadi va hokazo va hokazo. Taklifimiz shunaqa, muammolardan tez o'tib qolasizlar. Keyin yana ko'pchilikka tavsiyam, iloji boricha nima deydi, mutaxassislar bilan maslahatlashgan holatda ko'chatni olinglar va maslahatlashgan holatda ekinglar. Mana ko'p joylarga limon qirqishga boramiz, limonlar erkaklab ketgan, tarvaqaylab ketgan. Keyin mana xalqni ichida yuradi, erkak novdali novdalardan hosil qolmaydi degan gaplar chiqib ketadi masalan. Hammasi masalan dehqonni mehnatiga bog'liq. Agar hozir masalan ko'chatni olib tikrovka qilib qaytib ekilgan mana shunaqa ko'p yillik ko'chatlarni ekadigan bo'lsak, bahorda o'zida meva beradida, bahorda o'zida tugadi. Faqat birinchi yil sal maydaroq hosil berishi mumkin. Kursunlar ajralib qoladi. Keyin yana aytib o'tishimiz mumkinki, mana hozir o'sha limonlarga shakl berishlari bormi, maslahatlar berishlari bormi, bemalol biz bilan bog'laning. Biza ochig'ini aytamiz, maslahatimiz deb. Yana aytib o'taman, telefon raqamimiz 93lik 476-4020. Bizda masalan pomela, apelsin, mandarin, limon ko'chatlari yetishtiriladi. Shu bilan birgalikda mana shu taxiyatosh, Elqala, To'rtko'l, Xorazm, hamma tumanlari, Samarqand, Farg'ona, Namangan bo'lmaydi. Qayerga konsultatsiya beradigan bo'lsak, konsultatsiyamiz tekin. O'zbekistonda. Kechki paytga chiqib savol berishlaringiz mumkin. Bir uzrimiz bor, kunduz kuni javob berolmasligimiz mumkin, chunki ish bilan yoki o'qish bilan band bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Limonara Citrus ommaviy kanali doim xizmatingizda bo'ladi.